Alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Bugattiga o'xshagan конкретный skuterlarimiz chiqqan. Oldilarini ko'rishlar mumkin. Jitkislik, опорный diskalik. 6 ta akkumulyatorli, kimga kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Manzil Qo'qon shahar ichida. Videomiz yoqqan bo'lsa bitta laykni bosib YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Biz yangiliklar qo'yishdan to'xtamaymiz. Bodo kompaniyasi eng katta magazinimiz, shu bilasizlar. Mana dugali skuterlar so'raganlarga, skuterlarimizni akkumulyator so'raganlarga, zapchastlar so'raganlarga zapchastlar ham bor. Skuterlarni arzon narxlarda qilib yubordim. Bemalol telefon qilaverasizlar. Videom yoqqan bo'lsa bitta obuna bo'lib, laykni bosib, kanallarimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Eng qizig'i, moshinachalar ham оптом narxida berilaveradi. Yulduz Usmonova apamiz mingan akvarinlar ham sotuvga chiqqan mana. 400 kiloli so'ragan motorolchilarga mana motorollarimiz. Juda ham katta mana manzilni bilasizlar, Qo'qon shaharning ichida katta Bodo kompaniyasi, Jempi, Alp hammasi uchovi bitta. Videomiz yoqqan bo'lsa bitta laykni bosib obuna bo'lib qo'yinglar. YouTube kanalimizga o'tib, nomerlarimiz bor, telefon qilaverasizlar.